Bugun dunyoga mashhur bo'lgan Kia brendi ostida ishlab chiqariladigan avtomobillar sotuv do'konidamiz va bu yerda Schneider Electric brendi ostida ishlab chiqarilgan elektromobillarni zaryadlash qurilmasi haqida gaplashamiz. Har qanday o'zini hurmat qilgan brend vakillari elektromobillari uchun Schneider Electric zaryadlash qurilmalaridan foydalanadi. Bugun esa uning texnik ko'rsatkichlari haqida gaplashamiz. Ushbu zaryadlash qurilmasi Fransiyada ishlab chiqarilgan. 22 kilovat bo'lib, 3 fazada ishlaydi. Oddiy zaryadchilarga nisbatan bu 3 barobar tez zaryad qiladi. Ya'ni siz 3 barobar vaqtingizni yutasiz. Ayrim zaryadchilar kabi karta qo'y yoki bo'lmasam qandaydir bir boshqa noqulayliklar yo'q. Bunda eng kerakli bo'ladigan bu ключ hisoblanadi. Ya'ni bu ключ orqali siz zaryadlash qurilmasini bloklab qo'yishingiz mumkin. Ko'chalarga yoki biror joyga qo'yganingizda sizdan boshqasi bu zaryadlash qurilmasidan foydalana olmaydi. Ushbu tugma orqali yoqasiz, yashil yonadi. Zaryadlash qurilmasi avtomobilni analiz qiladi. Ya'ni zaryadlash toki qancha berish mumkinligini va unga mos ravishda zaryadlash tokini aniqlaydi. Ko'rib turganlaringizdek, avtomobilimiz zaryadi hozir 80% ga yaqin. Ya'ni bu deyarli to'la hisoblanadi. Agarda avtomobilimizning zaryad toki to'la, ya'ni 80% va undan yuqori bo'lsa, zaryadlash qurilmamiz shunga mos ravishda quvvatni ham kamaytiradi. Bu esa avtomobilning akkumulyatorlarini yaxshi saqlash va uzoqroq masofaga yurishini ta'minlaydi. Zaryadlash shtekeri Type 2 hisoblanib, bu Type 2 shtekerlar Yevropa mashinalariga asosan tushadi. Ya'ni Porsche, BMW, Mercedes, Kia va shunga o'xshash Yevropa avtomobillariga to'g'ri keladi. Sifatli mashinalarni sifatli zaryadlash uskunalarida zaryadlash sizni mashinangizning umrini uzoq qilishi va bexavotir zaryadlashini ta'minlaydi. Schneider Electric brendi bilan hamkorlikda ishlayotgan Qibray Kiaga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz.